Og'iz muqaddas joy. Alloh so'zi chiqadi og'izdan. İplas so'zni olmang Alloh deydigan og'zingizga. Birodarlar, buni bunday tushunib, bunday aqlga ishlatib ko'ring. Bu og'izda alhamduni o'qiysizmi? Qul huvallohu ahadni o'qiyapsizmi? Salavatni aytyapsizmi? Ota-onangizni nomini gapiryapsizmi? Ulug' zotlarning nomini gapiryapsiz. Tasbih ham nima endi buzuq iflos narsani aralashtirasiz o'tga. Ko'p katta odamlarimiz bor. Balaxonador qilib so'kadi. Endi bu og'izni muqaddas joy deb biling. Alhamdu sura Fotiha, sura Ixloslarni o'qigan, shularning oyatlari chiqib turgan joyga unday iflos gaplarni aralashtirmang. Aralashtirgan bitta do'zaxni fe'li shu ekan.